Lacetti. Hurmatli obunachilarimiz, bu videomuzda sizlar avtosalonimizda egalardan sotib beradigan turan mexanika korobka Lacetti avtomobilimizni ko'rsatib reklama qilib beramiz. Oxirigacha ko'rib kuzatib boraverasizlar. Narxi ma'qul bo'lsa, mashinamizni bemalol kelib xarid qilib ketsangiz bo'ladi, do'stlar. Holati ideal. 2012 yilda ishlab chiqarilgan, yurgan 240 ming kilometr mashina. Краска пятно bor ekan, do'stlar. Mashinada чехол, полик, yumshoq balon, metan gazi qo'yilgan. Holat ideal. Чехол, полик larni qimmat zo'rlaridan qo'yilgan. Матовый bo'lib turibdi salon qismi. 240 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Metan qo'yilgan, aytib o'tganimdek. Mana, do'stlar. Yumshoq balon qo'yilgan, holati ideal. Mana, do'stlar, metan gazi qo'yilgan, tayyor. Mashinani LDZ zavod. Hech qanday расход yo'q. Zo'r holatda, qarab farqli minilgan. Bahosi aytilishi 70 million so'm, ustida kelishsa bo'ladi, do'stlar. Egalarini ham ustida chaqirib beramiz. Bizlar ham qo'ldan kelincha sizlar taraf bo'lib savdo qilishlaringizga ko'maklashamiz, do'stlar. Naqd pul, kredit, barter asosida savdolarimiz mavjud mashinamiz uchun. Kredit etib olaman desangizlar, do'stlar, mashinani sizlarga 10 million 50 dan to'lov bilan kredit etib chiqarib beramiz. Oylik to'lov esa 2 million 600 ming so'mdan 3 yil muddati bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Lacetti 1.8 motor. Metan gazi qo'yilgan, LDC zavod mashina, udar-pudar yo'q. Motor avtolemiydi, korobka ходовойларni ham javob turibdilar, do'stlar, tekshirtirib olaverasizlar. Mashinamiz DNX состояние da, qarab farqli minilgan. Bu videomizni Lacetti'ni zo'ridan qarab yurgan tanishlaringiz bo'lsa, yuvarib qo'yishni yoddan chiqarmaysizlar. Salonimizga kelsangizlar, do'stlar, mashinalardan выбор larimiz ko'p. Arzon kelishtirib savdo qilib beraveramiz. Sizlardan ham sotiladigan mashinalarimiz bo'lsa, kelaverasizlar, kelishsak narx olamiz. Kelishmasak sotib berish varianti orqali savdo qilib beramiz tez fursatlar ichida. Kelsangizlar, avtomobillar bo'yicha hamma ishlaringiz salonimizdan bitib ketadi. Rahmat. Oxirigacha bizlarni ko'rib kuzatib turgan yurtdoshlarimizga.